Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Nazokatli temir eshik darvozalarimiz tayyor oldi. Ko'rib bahosini beraverasizlar. Arzimagan bir mehnatimiz qadrlab, bir like'larni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Bu eshigimizga keladigan bo'lsak, нержавейка lar bosib ishladik buni. Zamoklar ham yine shohona 5 yilda zamok yine original. Zamok joylarini ko'rishingiz mumkin yine. Tushadigan yerlarini dilini chipaklanishlar ham yine ko'raverasizlar. Zazonlar ham usti oshog'i bir xil. Bu eshigimizni narxina keladigan bo'lsak, 1 million 100 ming so'mga ishlab turadik. 1 millionda ishlab beramiz buni. Materiallarim kalın materialdan ishlangan, eng puli. Yana ustida kelishadigan yerlar ham bor, xudo xohlasa. Bu eshigimiz neni zakasına nere o'rnatilishini aytib o'tsak, hozir ustanovka qilamiz buni. Bu kapalak eshigimizga keladigan bo'lsak, bu ham нержавейка bosib ishlandi. Zamoklar ham yana 5 kilt zamok. Ne qullab joylarini ham ko'raverasizlar. Ne. Arkalar ham yine o'zini seyitinde bo'lib ishlandi. Yine şurup joylari ham beklandi. Yani. Açıp beklenişler ham yine ko'raverasizlar. Ses yo'q ya. Buni ham narxi, ikkisini narxi bir, shu 1 milliondan ishlab beramiz narx. Kvadrat metri, dostavka, ustanovkasi ichida hamma narsasi. Ustida kelishadigan yerlari bor, xudo xohlasa. Bu eshik, kaparak eshigimizni ustanovka qiladigan yerimiz Xonqa tumanida ustanovka qilamiz buni. Bu darvozamizga keladigan bo'lsak, yine bu yani buni ham zamoklari shu 5 kilit zamok. Açıp beklenişlerini ko'raverasizlar. Shirq shirq kraskalarini ham yine ko'rishlaringiz mumkin. Cho'tk bo'lib ishlandi. Qullabchalarni ham yine ko'raverasizlar. Bu eshigimizga keladigan bo'lsak, yine ikkisi bir yere ustanovka qilinadidan. Bular Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidan o'rnatamiz buni. Bu darvozamizga keladigan bo'lsak, yine buni ham zamoklari shu 5 kilit zamok yine original. Açıp beklenişlerini ham ko'raverasizlar. Açıp beklenişler. Chotki qo'l. Yine. Bu darvozalarimizni narxlarini aytib o'tsak, kvadratini 850 ming so'mga ishlab turdik. 800 ming so'mga ishlab beramiz buni. Dostavka, ustanovkasi, hamma narsasi ichida shuni. Asal hurmatli obunachilar, kimga shunday eshik, darvozalar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerimizni ekranda qoldiramiz. Dostavka xizmatlarimizni ham aytib o'tsak, shu yerda Xorazm, Qoraqalpog'iston bo'ylab yetkazib berish bepul. Kanalga yangi bo'lsang, obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz.